Assalomu alaykum. Notikuz YouTube kanali Navoiy hikmatlari borasida yana siz bilan mulohaza yuritib, mushohadaga bois qilishga musharraf bo'lsa maqsadiga yetdik hisobi. Davom etamiz. Navoiy hikmatlariga e'tibor beramiz. Mana navbatdagi hikmatni o'qiymiz, qarang. Tuxmi rasvoyi dehad, bardonagi tasbihi zarq. Endi bu farsi tilda. Chunki Navoiy hazratlari farsi tilda ham yozgan. Qanday asari bor devoni? Devoni? Devonu foniy, sababi forsiy tilida yozilgan. Ori ori dona jinsi xeshro bor ovarast. Ori ori degani bu ha degan ma'no, tasdiqlash ma'nosida keladi. Aytayapti: "Kimki ko'z bo'yovchilik, aldamchilik urug'ini eksa, undan rasvolik mevasi hosil bo'ladi." Chunki bu riyo degan tushuncha bor. Ziyo bor, riyo bor. Agar chinakam ta'lim baxsh etish bo'lsa, bu ziyo baxshlik deydi. Ziyo quyoshga nisbatan. Quyosh ziyo baxsh etadi. Oy nur baxsh etadi. Bu boshqa narsa. Bizada quyosh nur sochdi deymiz. Aslida ishlatyoramiz, lekin bu noto'g'ri. Quyosh nur emas, quyosh ziyo sochadi. U nur sochadi. Shuning uchun quyosh haqida gapirilgan paytda uni mehr, xurshid degan so'zlari ham bor. U ma'noda ham ishlatiladi. Xurshid degani ham quyosh degani, mehr degani ham quyosh. Keyin gunash degani ham bor, turkla ishlatadi buni. Oftob degan so'z ham bor, mana ishlatiladi. Bu hammasi quyosh ma'nosini ifoda etadi. Endi mana demak, kimki agar o'sha riyo qiladigan bo'lsa, riyo degani bu munofiqlikka tamg'a bo'ladi. Niqob bu. Niqob ko'rinishidan xuddi shunday bo'ladi, lekin uni ichi boshqa bo'ladi. Ya'ni surati boshqa, sirati boshqa insonlarga nisbatan riyo deyiladi. Ana shu ishlatiladi bu yerda. Shuning uchun ko'z bo'yamachilik, aldamchilik urug'ini eksa-yu, lekin albatta bundan hosil bo'ladigan narsa rasvolikdan boshqa narsa bo'lmaydi demoqchi. Tuzli germas shifosi-yu voyasi ham, kim egri kishining egridur soyasi ham. O'xshatishni ko'ryapsizmi? Zo'r, ha? Shifosi va maqsadi to'g'ri bo'lmagan kishining soyasi ham egri bo'ladi. Birinchidan, o'zi egri bo'lsa to'g'ri maslahat bera olmaydi. Bu aniq narsa. Shuning uchun faqat to'g'rilik degan tushuncha borki, bu agar qishib turadigan bo'lsa, soya ham xuddi shunday tushadi. U soya to'g'ri tushmaydi hech qachon. Demak, uni bu daraxtning soyasi bor, insonning g'oyasi bor. Demak, voyaga yetgan inson maqsad qoyasiga chiqish uchun to'g'ri g'oyaga ega bo'lishi kerak. Qarashi to'g'ri bo'lishi kerak. Ana shunda bu narsa haqida gap bo'ladi. O'zi noto'g'ri bo'lsa bunday bo'lmaydi. Bir kuni shu bolam sal bir narsa chiqib ketadi badaniga, shu haligi shaftolini yeydigan odati bor. Endi biz uni hozirgi tilda allergiya deymiz-da. Shunga bir maslahat bersangiz deb tabibni oldiga olib keladi. Tabib bunday qiladi-da, uyda saqlab 40 kundan keyin keling deydi. Bitta gapni biladigan tabib bo'lgandan keyin buni shifosini aytish kerak-ku. Keyin kelgandan keyin endi bunday ekan unday deb aytadi. Nimaga shuni birdaniga aytmadi desa, chunki o'zim ham shaftoli yer edim. Men chunki o'zim shu qilgandan keyin maslahat bera olmayman, deb men buni tashladim va endi men bu narsani aytmoqchiman deb shifosini aytadi dedi. Chunki o'zi bilgan narsa haqida gapirilgan gap to'g'ri asosli bo'ladi. Ana shu tomon bu yerda muhim o'rin tutadi. Mana Tengriki insonni qilib ganjiroz, so'z bila hayvondin anga imtiyoz. Xudo insonni o'z sirlarining xazinasi qilib yaratdi. Nutq ato etish bilan uni boshqa mavjudotdan afzal qildi. Odamni hayvondan ajratib turadigan nutq, o'tgan galgi suhbatimizda ham biz buni e'tirof etganmiz. Chunki birinchi kelgani so'z bo'lgan. Hali hech kim yaratilmagan. Birinchi aytgan paytda bo'l, arab tilida kun deydi. Kun dedimi? Demak, butun olam yaralgan, 18 ming olam yaralgan. Lakun, ya'ni yo'q bo'l bilan olam kun fayakun bo'ladi. Buni ro'zu mahshar, qiyomat qoyim deydi. Demak, ana shu nutq so'zni qudrat haqida. So'z birinchi ilohiy ne'mat. So'z kelib avvalu jahon so'ngra ne jahonki kavnilan makon so'ngra. Navoiy hazratlarining hikmati ko'ryapsiz mana, nima deb turibdi. Shuning uchun tan necha kim bor esa pastu dejam, himmat ar bo'lsa biyik ondin neg'am. Himmat baland bo'lsa jussaning zaif va kichikligining ahamiyati yo'q. Gap bo'y bilan o'lchanmaydi. Insonni qaddi bo'yida emas,
gap uni fikri bo'yida, fe'li xo'yida, xarakterida. Chunki qiladigan ishida ana shu tomonga e'tibor qilinadi. U misol uchun jussasi kichkina bo'lishi mumkin. Mana shunday odamlar bor, jussasi kichkina, lekin el yurt uchun hissasi katta. Kissasini bilmadim. Ular kassaga emas, hassaga emas, farzandlariga va qilgan ezgu ishlariga suyanadi. Shuning uchun bu himmatli odam bo'lsa, u haligi barvasta qomat bo'lishi yoki kichkina bo'lishining ahamiyati yo'q, deyapti. Ana shu gap himmatda. Siz oni odam demang, ko'nglida himmat bo'lmasa, balki iymoni xatarlik, anda rag'bat bo'lmasa. Haziniy aytyapti buni mana. Shuning uchun mana shu tomonlarga biz e'tibor qilamiz. Keyin tavozu va adab axloqiga ta'zim va hurmat yetar va ul donani ekkan bu mahsulni jam etar. Takabbur shayton ishi va biyiklik nodon ishi. Kibr eng dahshatli narsa. Chunki Alloh taolo hech qachon kibrni kechirmaydi. Shahvatni kechirishi mumkin, chunki hammamiz shahvatdan paydo bo'ldik. Odam ota bilan momo havo sabab bo'ldi bu narsa va jannatdan quvildi taqiqlangan narsani yeganligi uchun. Va keyin shayton esa meni olovdan bo'yganman. O'tdan kelib tuproqqa men sajda qilamanmi? Qilmayman sajda dedi. Va natijada uni yubordi va u bir shart qo'ydi. Chunki 70 ming yil farishtalarga dars bergan bu shayton. Shuning uchun hurmati baland, lekin qiladigan ishi to'g'ri kelmaydi. A shunda meni yuborasan dedi, shu odamlar orasida yuraman dedi. U ham vazifa bajaradi. Odamni ko'ngliga g'ulg'ula soladi, vasvasa soladi, har xil odamdan odamga qarashi, ezgulikni yo'qotib, yovuzlikni meni doim uni ichiga kirib oladi. Ana shunda ishlarni qiladi. Keyin ey shaytonga hay ber, qo'y bu ishingni qilma degan gapni mana ulug'larimiz, keksalarimiz farzandlarga, yoshlarga aytib turadi buni bot-bot. Chunki mana shu tomonda bu takabburlik eng xavfli. Mana manmanlik shaytonning, kattalik nodonning ishi deydi mana. Manmanlik, mavumanlik, kibr bu. Tilki fasih va dilpazir bo'lg'ay, xobroq bo'lg'ay, agar ko'ngil bilan bir bo'lg'ay. Go'zal va yoqimli yana dil bilan bir bo'lgan til yaxshiroqdir. Xuddi tepada aytilgan fikrni boshqacha bir ifodasini ko'rishimiz mumkin. Telba quloqiga pand, quyun oyog'iga band. Tabiiy dushman vaqti do'st bo'lgay kim, suv o'tni o'chirmagay va yel tuproqni savurmagay. Qarang, to'qluq hirsin ko'ngildini yo'q qil, o'zing och bo'lib bir ochni to'q qil. O'zingiz to'q bo'lsangiz o'zgada. Shuning uchun ham o'zingga ravo ko'rganni o'zgaga ham ravo ko'r, Alloh seniga davo ko'radi deydi. Chunki bu keyin shu ishini hukm chiqargan paytda mana men ko'pincha dars beraman, pedagogman, o'qituvchiman. O'quvchilar orasida har xil holatlar bo'lgan paytda yoki talabalar orasida nomaqbul ish bo'lgan paytda doim hukm chiqarishga shoshmayman, sababi uni o'rniga o'zim qo'yib ko'raman. Va hayotda siz ham birov bilan urushsangiz, talashsangiz ham bo'lsa, uni o'rniga o'zingizni qo'ysangiz, haqiqiy hukm chiqasiz. Bo'lmasa, bu tomondan tursangiz, shu bo'laveradi. Bizning eng katta aybimiz mojarolar nima? Men haqman, men to'g'ri gapiraman, meni gapimni qabul qil. Ayniqsa bu rahbarlarda ham bor. Bu faqat rahbar to'g'ri gapirish kerak deb o'ylaydi. Lekin jamoani fikrini ham eshitish kerak-ku. Buni eshitmaydi, yo'q, men to'g'ri gapiraman deydi. Ha, chunki u rahbar degan gapday bor. Shuning uchun bamaslahat Amir Temur nima degan? Har bir narsani mashvarat bilan qilaman. Bitta to'qqiz tadbirganni bittasigina qilishni ishlataman. Boshqasida men mashvarat, kengash bilan ish qilaman dedim. Bir oilada doim urush bo'lar ekan. Har kuni agar bitta chinni idish yoki choynak sinmasa, kun o'tmas ekanda. Keyin oxiri menga qara debdi, har kuni janjal bizni uyda. Baqir chaqir. Bu qo'shnilar ham bola chaqa o'stiryapti, bular ham bola chaqasi bor. Nega bularni uyda bir og' degan bir baqir chaqir ham yo'q, hech narsa sinmaydi ham, bir ortiqcha ovoz chiqmaydi. Biz butun qo'shnilarni ham bezovta qilamiz, uyni bozor qilib tashlaymiz. Nimaga bunaqa? Bir qarab ko'r ularni dedi. Keyin o'sha qo'shnim bunday devorga chiqib, ertalabdan bunday qarab turadi tirqishdan. Qarasa, pol yuvayapti ayoli. O'rtada chelak turibdi. Endi lattani solib, suvini siqib yuvayapti-da. Shunda yuvayotgan paytida birdan ya'ni kuyov, ya'ni eri, nimaniki
Küylərini kiyib gələrdi də, görmüydü, yəni kiyib gələ yaptı da bana, gözü görmüydü. Bir dənə çeləkini vuru varadı. Çelək bütün ayaqlar hamısı polga yuğurgan cahaya yayılıb getirdi. Şunda, keçirin, keçirin, mən çeləkini bir çəkki alıb koşum gerek, mənə aybım boldu, deyirmiş ayal. Yox, mənə aybım, mən qaraşım gerek, senin aybın yemez, mənə aybım boldu, deydi. Keyin aytdı, gördün mü? Bunların ailəsinin tinç buluşun səbəbi, bunlar mən haqman demeydi. Siz haqsız deb aytadı dedi. Bizde ise nima gapirsak, nima ish qilsak biz to'g'ri ish qildik, biz haqmiz deb aytadı. Shuning uchun bizda ko'p janjal bo'ladi dedi. Shuning uchun o'zgani ko'zi bilan o'zingizga nazar tashlashni ham hikmati ko'p. Sababi hadisda bor, banda banda uchun ko'zgudur dedi. Ana shu jihat bor bu yerda. Keyin mana tilingni ixtiyoringda asra qil, so'zingni ehtiyot bila degil. Yuqoridagi fikrlarning davomi. Tengridan rahm agar ta'ma qilsang, avval o'lmoq kerak sen erga rahim. Har kishi kim ulusga rahm etmas, agar rahm aylamas, rahimi karim. Xudodan rahm umidvor bo'lsang, ya'ni avval o'zing boshqalarga rahm qil. O'zing qandaysan oldin? Pichoqni avval o'zingga vur. Og'rimasa birovga vur degan gap ham shu gap shu. Odamlarga rahm qilmaydigan kishiga Allohi karim ham rahm qilmaydi. Keyingi hikmatga qarang. Topmasang davr ahlidan mehru vafo ayb etmakim butmamış bu meva davron bog'ining ashjorida. Ashjor degani daraxt degani. Shajar degan so'z shundan olingan. Shajara degan so'z sulola degani. Demak, o'sha shajar degan so'z ham shu, chunki ildizdan boshlab ketaveradi. Nevara chevara hammasi shuni ifoda etadi. Endi bu yerda nima demoqchi? Zamona ahlida mehru vafo topmasang, ularni ayblama, chunki bunday meva dunyo bog'ining daraxtlarida hech qachon bitmagan. Chunki bu dunyoga ta'rif bergan paytda bevafo dunyo, biz uni yolg'onchi dunyo deymiz. O'tkinchi dunyo deymiz. Demak, o'z-o'zidan uni bandasi ham ana shu fazilatlarni qaytirmada singdirgan. Bu degani inson o'zini oqlash uchun yo'l bor ekan degan gap emas. O'sha tomoniga e'tibor qilish kerak. Keyin taqdirdan ne kelsa Navoiy itoat et. Kim sen kibi zabun erur amri qazoga charx. Ey Navoiy, taqdirdan ne kelsa itoat et. Zero farak ham Tangri irodasi oldida ojizdir. Chunki taqdir yaratgandan, tadbir bandadan bo'ladi. Chunki o'zi yaratuvchini o'zi sizni rizq ro'zingizni ham nasibangizni ham o'zi beradi. Faqat sizdan harakat bo'lish kerak. Harakat orqali barakat keladi. Shu. Orada xarajat ham bor albatta. Tengridan qo'rqmay ur kim qaribon boda ichar, yaxshiroqdir bu musulmonlikdan tarsoliq. Kimki qaraganiga qaramay, Xudodan qo'rqmay may ichar ekan, bunday musulmonlikdan nasroniylik afzal dedi. Bu endi haligi bu hayot mayi degan tushuncha bor-da. Buni biz ichishimiz mumkin, bilishimiz mumkin. Bu hayotda yashash zavq-shavqi haqida gap ketyapti. Bu yerda u aynan may bilan bog'liq narsa emas. Biz faqat may deganda biz hayot mayi tushunishimiz kerak. Bu hayotni nozi ne'matlardan bahramand bo'lish bilan bog'liq degan fikrni keltiryapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Navoiyning ruhi hamisha sizlarga yor bo'lsin, madadkor bo'lsin. Sağ bo'linglar, omon bo'linglar.